Mana o'tin pechka yoqilyapti, hamma uyda. Mana shunaqa o'tin pechkalar yoqiladi. Mana svet yo'q hozir. Bu Shoshilaman, kimsan? xonadonda mehmon kutilayotgani turgani uchun mana bu mana tayyorgarliklar ko'rilgan. Soat 5:15 oldu. Beş Doğru u üçgen. mana Beş saat oldu. var ekan 5:15 bo'ldi. Gel, aç. Mana Bunu da. lekin svet yo'q. To'ru 15'te o'chgan. Mana tashqarida qorong'u tashqari. Odamlar mana shunaqa yashayapti. Indemeyim, Bular boş. mana Tepeye çıkarken diyor. o'tin mana o'tin pechka o'tin yonyapti shekilli mana oy mana ko'mir solingan ekan ko'pchilik Bolalar qishda bollar bor ko'pchilik qishda yatmasa. katta yoshli odamlar qishda uxlolmaydi nimagaki ko'mirni hidi chiqib qolsa yana o'sha is gazdan zaharlanib qolmaylik degan maqsadda kechasi bilan uxlamasdan yurib chiqadigan odamlar bor. Hamma yosh kattalar bolasini o'ylaydi, uyini o'ylaydi. Cho'x biror joyga tushib Ertalab qolsa. bomdodga tursam, qorong'i svet o'chdi. Mana. Tantalib yiqilib tushishimga jichcha qoldi. Ha, mana. Yiqilib ham tushdim. Boshim aylandi. Yo'q, Svet o'tin yo'qligidan, ketdi. qorong'ida. Mana odamlarni mana shu uyi, ham yotoqxona, ham oshxona, ham issiqxona xullas. Mana endi svet yo'q. Hozir elektrosetkalar nimaga svet yo'qligiga ham e'tibor ha. Hattoki nimaga svet yo'qligiga izoh ham berilmaydi odamlarga. Mana shunaqa o'zbeklar uchun eng qiyin davrlar boshlandi va bu davom etadi 3 oy. Bahorda 10-chi, 15-chi.